Allah o'zi kechirsin, o'zi bilib bilmasdan yangi yilni kutganlarga juda katta gunoh bo'lishligini aytyapti. Hattoki yangi yilingiz qutlug' bo'lsin deb bir-birini tabriklashdan ham qaytaryapti. Mana shuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib, go'yo shun bilan aytaylik insonlarni bir yomon narsadan qaytaryapman deb xayol qilyapti. Aslini olib qaraganda bayramlarga keladigan bo'lsak, azizlar, dinimizda bayram ikki xil bayram bo'ladi. Dini bayramlar bor, dunyoviy bayramlar bor. Dini bayram Alloh azza va jalla tomonidan bizga belgilab qo'yilgan bayramdir. Bu Eid al-Fitr, ya'ni Ramazon hayiti va Eid al-Adha, ya'ni Qurbon hayiti. Bu ikki bayram dini bayram. Buni hargiz biz inkor qilmaymiz, balki bu bayramni bizga Alloh berganligi uchun dunyodagi hamma bayramlardan eng a'lo bayram ana shu bizni musulmonlar bayrami, Eid bayramimiz deb bilamiz. Bu bayramlar azizlar dini bayramlar hisoblanadi. Ammo ikkinchi bayramlar bor, bu dunyoviy bayramlar. Insonlar tomonidan o'ylab chiqilgan biror bir narsani, sanani muhim bir kunlarida nishonlanadigan bayramlarga aytiladi. Bunday bayramlar aytaylik, mana Navroz bayrami deymizmi, bu urf odatimizga muvofiq bo'ladigan bayram yoki bo'lmasa mustaqillik bayrami. Bu ham katta bir bayram, vatanimizning istiqloli. Yangi yil bayrami ham aynı mana shunday dunyoviy bayramlardan hisoblanadi. Yangi yil bayramini umuman dinga aralashtirmaslik kerak. Dini bayramga aralashtirmaslik kerak. Musulmon odam albatta hech qachon boshqa dinni bayramini qilishlikka targ'ib qilmaydi. Musulmonlar idorasi ham, bizning idoramiz ham, fatvo hay'ati ham, boshqa fatvo kitoblarimizda ham boshqa dinda ibodat bayramlarini nishonlashlikka buyurmaydi. Ammo dunyoviy bayramlarni o'tkazishlikka hech qanday moneylik yo'q. Birinchidan, juda ko'pchilik o'ylagandek, bu hech qanaqa aytaylik boshqa dinni bayramiga ham qiyoslash kerak emas. Ko'pchilik aytayapti buni aynı Rojdestvoga olib taqashyapti. Keyingi paytlarda yangi yilda aynı shu Rojdestvoga olib kelib katoliklar yoki mana pravoslavlar qilayotgan bayramga o'xshatishyapti. Lekin aslida Rojdestvo bayrami o'sha xristian olamida ba'zi birlarda 25-26 dekabr bo'lsa, ba'zi birlarida 7 yanvar nishonlanadi. 31 dekabrda hech qaysida bu bayram yo'q. Bu butun dunyoda qabul qilingan yil sanani yangilanishligi uchun bo'layotgan dunyoviy bir bayram. Shuningdek, bizning davlatimizda ham bu kunda bayram deb nishonlanadi. Biz musulmonlar bunga qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak? Avvalo, bir yil o'tgan umrimizni sarhisob qilishimiz kerak. Mana avvalda aytib o'tganimdek, umr katta ne'mat. Mana bir yili o'tibdi. Bir yil ichida biz nimalarga erisha oldik? Nima yutuqlar qildik? Qanaqa